an qanday ayol bo'lgan Alisherning onasi, balki uning aqliga ham lol qolgan zamonasi, balki uning ko'zlarida bo'lgan og'ir bir xayol, balki g'amgin bir zotdir u, balki shoshgan bir ayol, balki buyuk farzandiga terib kelgan chechaklar, balki tullar unga bidor aytib bergan ertaklar, mayliga u kim bo'lmasin, yolg'iz bir so'z ma'nosi Alisherning onasi u Navoiyning onasi. Kelmadi g'azali kecha kelgumdir devon, ulstarli gulro kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Lag'za lag'za chiqdim u chekdim yo'lida intizor. Keldi jon og'zimg'ayu ul shohibat ov kelmadi. Ul pari va hajridan kim yig'ladim devona bor. Kimsa bormi kim anga ko'rganda kulgu kelmadi. Qolibi sodiq topilmas yo'lga kim qo'ydi qadam, yo'lga kim avval qadam, mashruqiy atro kelmadi. Ey Navoiy boda billa xurram etgangir uyimni, chunki boda kelgan uyga qayg'u kelmadi. Boshni fido ayla ato qoshig'a, jismni qil sidqa ano boshig'a, kun kundi aylagayli nur fosh, birsin oy aylagay birsin qiyam. Tot tuprog'ida voyaga yetgan qush tilim gullarim munavvar etgan, yillar to'zonidan sog' omon o'tgan Navoiy bobomlar, buyuk odamlar hamsasi ko'nglimni shamdak yoritgan, dilimizni ko'rkam boyitgan, mag'rubu mashriqqa iftixor etgan Navoiy bobomlar, ey Alisher bobomlar qutlug' qadamlar. Qonlari chiqmagan yotdan so'raymagin qaysidan farhoddan, Alisherni qaddi shofotdan, Navoiy bobomlar buyuk odamlar. Mir Alisher ota zavondir, umri boqiy omon omondir, g'azallari fidoyi jondir, Navoiy bobomlar qutlug' qadamlar.